Yurtimizda keyingi yillarda xotin-qizlar har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, ularning fidoiy mehnatlari munosib e'tirof etilmoqda. 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan ham O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga ko'ra bir guruh faol xotin-qizlar davlatimizning yuksak orden va medallari bilan mukofotlandi. Kichik biznes egalarining har tomonlama qo'llab-quvvatlanayotgani tufayli ayollar orasidan ham yirik tadbirkorlar yetishib chiqmoqda. Xususan Hakima Toshmatova 2016-yilda Megastar Flowers korxonasini tashkil etib, faoliyatini temir metal buyumlarini qayta ishlash, shakl berish va pardozlash bilan boshlagan. Ahamiyatlisi 300 nafarga yaqin ishchi o'rni yaratgan Hakima Toshmatova tadbirkorlik faoliyatini kengaytirishga intilmoqda. Quvonarlisi, u 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga ko'ra shuhrat medali bilan taqdirlandi. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami menga qo'shaloq keldi. Bugungi kunda prezidentimizni o'z qo'llaridan shuhrat medali olganligim juda ham menga katta kuch berdi, motivatsiya berdi. Bu orqali men o'zimga kuch, quvvat, shijoat oldim. Yanada tadbirkorlik faoliyatimni kengaytirishga, xalqimizga, yurtimizga fidoiy xizmat qilishga o'zimga va'da berdim. Hakima Toshmatova tinib-tinchimas, yangilikka o'ch, tadbirkorligining har bir yo'nalishini xalqaro talablar bilan bog'lashga harakat qiladi. Bugungacha yangi innovatsion loyiha egasi, sanoatda saodat topgan ayol, ixtirochi ayol, eng faol tadbirkor ayol, o'z kasbining ustasi sifatida 2022-yil yil ayoli sifatida e'tirof etilgani, uning fidoiyligi uchun munosib bahodir. Bunday e'zoz va ehtirom Hakima Toshmatovaning kuchiga g'ayrat bag'ishlashi, faoliyatini yanada kengaytirib, iqtisodiyotimiz rivoji yo'lidagi intilishlarga qanot bo'lishi shubhasiz. Gulbahor mana 23 yildirki viloyat ichki ishlar tizimida mehnat qilib kelmoqda. Ayni paytda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, 2-chi ichki ishlar bo'limi, huquqbuzarliklar profilaktikasi guruhi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor vazifasini davom ettirib kelmoqda. Men bugun barcha o'zbek ayollari qatorida o'zimni eng baxtli ayol deb hisoblayman. Sababi mana 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami arafasida mening xizmatlarim yuksak qadrlanib, davlat mukofotiga sazovor bo'ldim. Men uchun bu katta sharaf, shu bilan birga menga yanada bir ulkan mas'uliyat bag'ishlaydi. Men bu mukofotni olayotganimda prezidentimizni, shu bizni sohamizni e'tirof etganlaridan men yana bu kasbimga bo'lgan mehrim oshdi. Mukofot nafaqat menga, balki ichki ishlar organlari tizimida xizmat qilib kelayotgan vatanimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlab, buni fuqarolarning huquq va erkinliklarini, qonuniy manfaatlarini himoya qilish, xalq manfaatlariga xizmat qilishni o'zining sharafli burchi deb biladigan azmi shijoatli xotin-qizlarga bo'lgan e'tibor namunasi deb bilaman. Xolamni olgan medallari bizani juda ham xursand qildi. Biza men xolamga o'xshab keyinchalik kelajakda ichki ishlar xodimi bo'lmoqchiman. Kelajakda yurtimizni tinchligi va osoyishtaligi uchun xizmat qiladigan davlat xodimi bo'lishga harakat qilaman. Shu fursatda biz ham qahramonimizni yutuqlar bilan qutlab, ulkan maqsadlari yo'lida omad tilaymiz.